Qashqirlar makoni muxlislari diqqatiga. Polat Alemdar qaytdi. Siz Qashqirlar makonini sog'indingizmi? Polat Alemdarning o'tkir nigohi, Me'matning qat'iyati, Abdulheyning sadoqati. Bularning hammasi Polat Prestij kanalida. Biz sizga serialning eng qiziqarli lahzalarini, tahlillarini va orqa sahna voqealarini taqdim etamiz. Serialdagi eng muhim voqealarning chuqur tahlili, personajlarning motivatsiyasi, yashirin ma'nolari. Biz sizga Qashqirlar makoni olamini yangicha nuqtai nazardan ochib beramiz. Bundan tashqari eksklyuziv intervyular, qiziqarli faktlar va boshqa hech qayerda topa olmaydigan ma'lumotlar. Har hafta yangi videolar, qiziqarli mavzular va doimiy ravishda yangilanib turadigan kontent. Biz sizning fikringizni qadrlaymiz va sizning takliflaringiz asosida kontent yaratamiz. Qashqirlar makoni muxlislari uchun eng yaxshi platforma bo'lishga intilamiz. Unutmang, Qashqirlar makoni olami Polat Prestij kanalida davom etadi. Obuna bo'ling, qo'ng'iroqchani yoqing va yangi videolarni o'tkazib yubormang. Like bosing, izoh qoldiring va do'stlaringiz bilan ulashing. Birgalikda Qashqirlar makoni olamini kashf etamiz.